Nexia mashinalarini orqa yurish qismi yamaga tushganda daqillashi hadeb amorzatordan ham bo'lavermaydi. Juda ko'pchilik kommentariyada aynan shu muammoni gapirishibdi. Bugun shu muammolarni sizga aytib o'taman. Videoni ko'rishdan oldin siz videoga bitta like bosib, bizning profilga obuna bo'lib turing. Orqa yurish qismini daqillashiga sabab prujinaga ko'pchilik mana unaqa qalin rezinka qo'yib qo'yishadi. Shu rezinka qo'yilgandan keyin prujinani ishlash holati yo'qolib qolib, yamaga tushganingizda yoki politsiskidan o'tganingizda daqillagan ovoz beradi. Keyingi o'rinda cho'loq vtulkani ham tekshirishni maslahat beraman. Albatta, u ham yaxshi bo'lsa, sizda muammolaringiz yo'qoladi. Kommentariyga sizda bo'lib turgan muammoni yozib turing va video davomida yana qolgan muammolarni aytishni boshladim. Toshli yo'lda yurganingizda oldi qismidan luqillagan ovoz chiqishi yoki politsiskidan o'tganingizda daqillagan ovoz chiqishi bu chashkadan bo'ladi. Ya'ni chashkani rezinkasi ko'tarilib qolib, sizga har xil noxush ovozlar beradi. Aynan shu chashkani original qo'yib mashinangizda yursangiz, sizda bo'lib turgan muammolar yo'qoladi. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, bu videoni saqlantingizga olib qo'ying va bu videoni Nexia'si bor tanishlaringizga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin.